Erkak kişinin arzusu judayam ko'p bo'ladi. Ana shunday orzulardan birini internetda o'qigan akamiz uyiga shoshdi. Ota! Nima bu? Qozog'istonlik olimaning aytishiga qaraganda, eringiz yosh, navqiron, mehribon bo'lish uchun unga yana bir yosh xotin olib bering. Olmadi, biladi-da. Uylantirib qo'yayimi? Yo'q. Uylantirib qo'yayimi? Yo'q. Bo'pti o'zingiz. Qana bo'larkin-a? Qanday bo'ladi? Zo'r bo'ladi. Ano, dükkanı Şahmaz bo'ldi. Aysa? Qana qiz? Zo'r qiz? Zo'r. Hamma ishlar bajardi. Kirlarni yuvadi, ishlarni yuvadi, ovqatlarni pishirdi. Hamma ishlarni qiladi. Ey, ish qilish shart emas. O'zim uylantirib qo'yaman, dadasi, o'zim. Dadasi, sizga bir savolcham bor edi-da. Bemalol ber. Mayli deysizmi? Bemalol. Haligi, o'rtog'ingiz Akmaljon bormi?